Ma'lum ki 2018 yili O'zbekiston Respublikasi prezidentining hududlarda tadbirkorlik tashabbuslari va loyihalarini jadal amalga oshirishni tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risida tegishli qarori qabul qilingan. Unga ko'ra, asosan bo'sh turgan davlat mulk obyektlari, yer uchastkalari, investitsiya va ijtimoiy majburiyatlarni belgilangan holda i-ijro auksion, elektron onlayn auksion savdolariga sotilishi belgilangan. Bu esa tabiiyki tizimdagi korrupsion holatlarni bartaraf qilishga va firibgarlikni oldini olishda dasturlamal bo'ladi. Ammo ayrim kimsalar o'zgalarning ishonchiga kirib, aldov yo'li bilan yer savdogarligini kasb qilib olmoqda. Samarqandda ana shunday holat aniqlandi. Viloyatning Pastarg'om tumanida yashovchi 58 yoshli fuqaro boshqa bir fuqaroga 70 sotix yer maydonini olib berishni va'da qilgan va evaziga 40 ming AQSh dollari so'ragan. Batafsil navbatdagi lavhada so'z boradi. Keyingi vaqtlarda yer sotish bilan bog'liq korrupsion holatlar tez-tez quloqqa chalinmoqda. 20 yoshli fuqaro Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i nomiga ariza bilan murojaat qilib, tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanish uchun Pastarg'om tumani hududidan yer olmoqchi bo'lganligi, Pastarg'omlik 58 yoshli shaxs bilan tanishib qolganligi, u Pastarg'om tuman Bolatosh mahallasi hududida joylashgan hokimlik zaxirasida bo'lgan 70 sotix yer maydonini 40 ming AQSh dollariga sotishini aytib, oldindan 2000 AQSh dollarini talab qilganligini bildirgan va unga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'ragan. Mazkur arizaga asosan 2022 yilning 19-aprel kuni soat 14:00 atrofida Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi, korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish bo'limi, yer resurslari talon-taroj qilinishiga qarshi kurashish bo'linmasi va viloyat prokuraturasi xodimlari hamkorligida Pastarg'om tumani O'rta Charxin mahalla fuqarolar hududida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida 58 yoshli fuqaro ariza muallifidan 2000 AQSh dollari miqdordagi pullarni olayotgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Mazkur holat yuzasidan Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Charos Yo'ldoshev va Mansur Yo'ldoshev Zamon informatsion tahliliy dastur uchun Samarqanddan.